Assalomu alaykum hammaga. Siz bilan Muhammadali Toshturg'unov. Biz Genetics kanalidamiz. Genetics kanaliga o'zimni Instagram sahifamda direkt orqali uy sharoitida trenirovkalar qilish haqida iltimoslar juda ham ko'p tushgan. Bundan tashqari Genetics YouTube kanalida juda ham ko'p kommentariyalar, savollar bo'lgan. Biz hozir birinchi navbatda savollarga javob berib o'tamiz. Keyin uy sharoitida shu qanday mashg'ulot qilishni ko'rsatib beramiz. Genetics kanaliga eng ko'p berilgan va eng qiziqarli savollardan bittasi bu Conor McGregor bilan jang qachon? Men sizlarga oldindan shuni aytib o'taman, bu hazil emas. Men rostagamiga Conor bilan jang qilmoqchiman. Bu hazil emas, orzuga aybi yo'q. Birinchi navbatda inson o'ziga ishonish kerak, harakatdan to'xtash kerak emas. Men sizlarga va'da beraman, xudo xolosa tez kunlarda Conor mani vazifimni eshitadi. İkinci savolimiz Begzod Normurodovdan kelibdi. Salom brat, udardan qochish yoki polni zashita va kontr atakani ham ko'rsatib bersangiz yaxshi bo'lardi. Oldindan rahmat. Udardan qochish, zashita va kontr ataka yaxshi bo'lishligi uchun insonda mukammal bo'lishi uchun buni ustida ishlanish kerak albatta. Bu qanday ishlanadi? Bu albatta bu sizga sapenik bo'lishingiz kerak. Bu sizni yoningizda sapenik bo'lish kerak. Zashitani ham sizlarga bitta misol qilaman. Misol uchun bitta sher yoki bu narsani yodlamoqchi bo'lsangiz, uni ko'p takrorlaysiz. Boshida adashasiz, esingizdan chiqib qoladi. Uni o'qib o'rgan saringiz 100 marta, 200 marta o'qigan saringiz bu sizga yod bo'lib qoladi. Xuddi shunaqa bu udarlarning ustida ham ko'proq. Misol uchun 100 talab, 200 talab buni atrabotga qilish kerak. Qochishni ham, zashitani ham, bu kontratakani ham albatta bu para bilan ishlanadi. Kontrataka ham misol uchun sizga kelyapti, siz qochyapsiz, bunga javob qaytaryapsiz. Zashita ham xuddi shu misol uchun baka uryapti, to'sibsiz, aperikot bilan javob qaytaryapsiz. Misol bu. Xuddi shuni ustida ishlayversangiz, o'zingiz qo'rqganda qo'lingiz avtomatikki ketib javob qaytaradigan bo'ladi. Yana bir savollarimizdan bittasi assalomu alaykum, dixalkani qanday ochsa bo'ladi? Necha kunda ochiladi? Oldindan rahmat. Bu dixalka shunaqa narsaki, bu bir kunda yo bir oyda birdaniga ochilib ketadigan narsa emas. Bu sekin-sekinlik bilan xuddi zinama-zina tepaliga chiqasiz, zinama-zina bo'ladi. Bu ham xuddi shunaqa narsa, zinama-zina sekin-sekin ochiladigan narsa. Buni birdaniga nagruzka berib ochilar ekan deb 10 km yugurib bo'lmaydi. Albatta sekinlik bilan. Mashinani ham qizdirganingiz, mashinani ham yurishidan oldin yaxshilab qizdirib olasiz, to'g'rimi? Xuddi shunga o'xshab yugurayotganingizda ham maslahatim, birdaniga tez yugurib bo'lmaydi. Chunki yuragi nagruzka bo'lishi mumkin. Qaysidir joy muskul yo zarar bo'l, muskulga qaysidir bir organizmimizga zarar bo'lishi mumkin. O'shaning uchun sekin-sekinlik bilan. Misol uchun, birinchi kuni 500 metr yuguring. Bir hafta 500 metr yuguring. Keyin 1 km yuguring. Bu sekin-sekinlik bilan. Bu faqat yugurish orqali ochilmaydi. Albatta buni ishlash kerak. Misol uchun, futbol va men o'zim 10 km yugurib yuraman. Bo'yladan oldin 10 km yuguramanda shunaqa paytlar bo'ldi, futbol o'ynadim. Futbol o'ynaganimdan keyin ertasi kuni turib zinaga chiqa olmay qoldim. Nega? Buni misol uchun yugurish texnikasi boshqa, kurash texnikasi boshqa, futbolni texnikasi boshqa, bokschilarning texnikasi boshqa. Boks tushib yurgan, 10 raundlar boks tushib yurgan odam misol uchun parterga kirib, bir raund ham kurasha olmasligi mumkin. Nimaga? Bu hamma sportda o'zini nafas olish yo'li, o'zini dixalkasi bor. Yana bir savollarimizdan bittasi Papa Don Karol degan insondan savol kelibdi. Oke, parterga ishlashni ham ko'rsating. Men albatta sizlarga qo'limdan kelganicha parterda ishlash, o'zim bilganlarimni o'rgatishim mumkin, lekin men o'zim kurashchi emasman. Men qo'lda, oyoqda o'zim kickboksyorman. To'g'ri, misol uchun MMA'dan chiqqanman. Universalni bo'yi qo'l jangilidan chiqqan bo'lishi mumkin, lekin ja o'zim parter ustasi emasman. Xudo xolasa Genetics keyingi sahifalarida albatta barislar bilan kurashchilar bilan kanal orqali sizlarga maslahatlar berilib o'tadi. Albatta o'shanda sizlarga shu parterda ishlash haqida kuchli maslahatlar beriladi. Umid Otaboyevdan savol tushibdi. Zo'r maslahatlaringiz bo'ldi aka, rahmat. Mening yoshim 29 da. Oldin Muay Thai bilan 11 yil shug'ullanganman. Keyin sportni tashlab qo'yganimga ham 11 yil bo'ldi. Ishi bilan bo'lib vaqt bo'lmayapti. Sportga Buxoro chempionatida birinchi o'rinni ham olganman. Hatto lekin endi yana boshlashni niyat qilmoqchi edim. Katta sportga chiqishga
siz nima deysiz? Mening yoshimga endi to'g'ri keladimi katta sportga chiqa olarmikanman degan savol bo'libdi. Mani o'zim oddiy bitta misol qilaman. Ma'mla shug'ullanadigan bitta akam borlar, ismlari O'lmas. O'zlari hozir mandan 3 yosh kattalar, 82-yil tug'ilganlar. Sport bilan shug'ullanib, hozir musobaqaga chiqib o'tganlarga ko'p bo'lgani yo'q. Lekin 30 dan oshgan bo'lishlariga qaramasdan chiqib respublika chempioni bo'ldi, xalqaro turnirlarda g'olib bo'ldi. Bunga nima sabab? Albatta, mani yoshim o'tdi. Mani endi 30 dan oshdi. Menga mumkin emas degan narsa u xato. Sizlarga buni maslahat. Ishonch bormi, xohish bormi? Albatta, harakat qilish kerak. Buni hammasi harakatga, bu mehnatga bog'liq. Birinchi navbatda ishonch, mehnat, harakat. Shunda o'zingizlar guvoh bo'lasizlar, rezultat chotki bo'ladi. Zo'r TV universal savol yo'llabdilar. Videodagidek tez texnikani qanday qilib uy sharoitida erishsa bo'ladi? Iltimos maslahat bering, javobini kutaman. Men o'zim misol qilaman, har doim o'zimdan boshimdan o'tganini gapiraman. Bitta gap bor, tabib emas, boshdan o'tgan tabibdir. Sarinavallarga chiqib yurganimda ham, misol uchun kechqurun mashg'ulotga boradigan bo'lsam, men ertalab vaqtli turib, yugurib, asosan uyda trenirovka qilganman. Uy tezligini oshirish uchun bitta udarni misol uchun 100lab, 200, 500 talab, kerak bo'lsa 800 talab ham bitta udarni qaytarganman. Yana sizlarga hozir men ko'rsatib o'taman, qanday qilib misol uchun sabrni oshirish, tezligini oshirish haqida men hozir savollardan keyin albatta masalani ko'rsatib o'taman. Arobiddin Jamoliddinov savol yo'llabdilar. Aka, quloq nima sababdan sinadi? Sinish sabablari juda ham ko'p. Mani o'zim qulog'im birinchi singani trenerim bilan sparring tushayotganimda mana shu udar o'tib ketib qulog'im singan. Qulog'im ishib ketgan, men o'shanda bilganman, shu quloq sinishi qanaqa bo'lishini o'shanda bilganman. Quloq ishib ketib, qon to'lib, bu qulog'im xuniroq bo'lib qolgan. Men borib, qulog'imni shprista qonlarini torttirib, men tozalatgan. Bundan tashqari juda ham ko'p quloqim sindi. Janglarda udishayish chiqib qolganimda quloqim sinib qoldi. Udar tekkanda singan. Quloq juda ham nozik, xirash. Bu juda ham ko'p. Oddiy udarga ham sinib qolishi mumkin. Yana bir qiziqarli savollarimizdan bittasi, aka menda savol bor edi. 2 kilometr yugursam ham dihalqam qismaydi. Matga chiqsam qisadi. 2 yil barbaga borganman. Hozir yana trenirovka qilsam, dihalqa yetmayapti. Nima maslahat qilasiz? Bu dihalqa shunaqa narsaki, men o'zim 10 kun, misol uchun 5 raund misha guradigan bo'lsam 3 minutdan, 10 kun misha gurmasam 3 raunddan 4-chi raundga o'tishga qiynalaman. Bu shunaqa narsa. Misol uchun, kurashda ham siz har kuni kurashib yursangiz, bu siz ko'nikasiz. Shuni dihalkasiga, kurashi dihalkasiga ko'nikasiz. Kurashchi shu to'g'ri nafas olishiga demoqchiman, ko'nikasiz. O'shaning uchun sizga maslahatim, kurashib yuravering. Albatta, 1 minut birinchi kun kurashish mumkin, keyin 2 minut, keyin 3 minut, keyin yarim soat ham kurashsiz charchamaydigan bo'lasiz. Albatta, buning uchun to'xtovsiz o'sha mashg'ulotini davom ettirsangiz, dihalkangiz qismaydi. O'ktam Achildiyevdan savol kelibdi. Uka, kasbingizga omad, bir savolim bor edi. Qo'llarimga qanday kuch olsam bo'ladi? Gantel bilan ishlashim kerakmi yoki boshqa bir mashqlar qilishim kerakmi? Agar malol kelmasa, yozib yuborsangiz, iltimos qilib qolaman. Okajon, kattakon rahmat. Omad tilabsiz. Buni ham men hozir savollardan keyin sizlarga albatta ko'rsatib o'taman. Buni juda ham ko'p yo'llari bor bu shu kuchga ishlash, tezligi ishlash. Gantel bilan ham ishlasa bo'ladi. Turnik bilan ham ishlasa bo'ladi. Oddiy yugurib yo atlemaniya qilib ham ishlasa bo'ladi. Buning uchun qo'lda kuch bo'lishi uchun siz to'xtovsiz. Misol uchun uradigan odamda albatta uradigan odam ham bir xil aytadi-yu, kachka qilish mumkin emas deydi, yo tezlik kamayadi deydi. Albatta kachka qilish kerak, chunki Mike Tysonga ham qarasangiz, bu godalari bu o'zini o'zi atlemaniya qilgandan yoki bo'lmasa bu yugurgandan chiqmaydi. Albatta buning uchun obязательно bu kachka qilish shart, chunki kachka sizni bu mushaklaringizga misol uchun atlemaniya turnik bermaydigan kuchlarni beradi. Sizlarga albatta men hozir buni ko'rsatib o'taman. Qo'ldan kelganicha sizlarga men hozir bu savollarga shu berilgan savollardan mana misol uchun tezligi yo bo'lmasa kuchga qanday ishlasa bo'ladi degan savollar bo'lgan. Men qo'limdan kelganicha o'zim bilganimni sizlarga ko'rsatib o'taman. Sizlarga biz o'tgan sondagi kanalimizdagi videoda ko'rsatgan edim sizlarga qog'ozda bitta udarni misol uchun 100 ta, 200 ta va to'g'ri urush haqida ko'rsatgandim. Hozir sizlarga to'liq
qog'ozda, qo'lda, oyoqda ishlashni ko'rsataman. Sizlarga maslahatim, ishlamoqchi bo'lganingizda albatta vaqt qo'yib ishlang. Misol uchun 1 minutdan 3 raund yo 2 minutdan 4 raund, 5 raund o'zingizlarni shu kuchingizga yetishiga qarab ishlashingiz mumkin. Hozir sizlarga men ko'rsatib beraman shu haqida. Bunga bizda go'zal va latofatli Nigina yordam beradilar. Sal ko'balaroq ishlaysiz. Albatta udar iloji boricha pastki qismiga bo'lish kerak. Sizlarga maslahatim, yana albatta bu mushtim turish kerak. Chunki ochiq urishga o'rgansangiz, bu yo bosh suyagiga yo qanaqadir joyga tiyadigan bo'lsa, sinib qolishi mumkin. Yana bir narsa, udar bu ikkita mushtimda bo'lish kerak. Chunki bu mushtimni tegadigan bo'lsa, albatta jarohat oladi. O'shaning uchun udarlarimiz bu tezlik, texnikani oshiradi. Buni qog'ozi yo'qlar, ko'chada daraxt bargi bo'lsa, unga ham ishlasa bo'ladi. Boya savollar ham bo'lib o'tdi. Misol uchun 2 minut ishlab charchab qolganman yoki 2 kilometr yugurib charchab qolganman deb, bu hozir bu quvvatli upravleniyamiz shunga yordam beradi. Insonni, ya'ni sabrli bo'lishiga, mushaklarni sabrli bo'lishiga yordam beradi. Buni uy sharoitida ham ishlasangiz bo'ladi. Misol uchun biron bir mahkam narsaga bir rezinkani bog'lab qo'yib ishlasangiz bo'ladi. Bu oyoqqa, ya'ni ringda ishlaganda ham bu oyoq salga charchab qolishi mumkin. Bu sabrni oshiradi. Men sizlarga hozir qisqacha qilib tushuntirib o'tamman. Hozir shuni masalaga ishlab ko'rsataman. Misol uchun tortganda mana nagruzka bo'ladi. Xuddi shu narsani mana ishlaymiz hozir, qaranglar. Tortaverasiz, brat. Brasoklarni ham havoda atrab o'tkazsangiz bo'ladi. Bir ko'tardik. Boshida qiyin bo'lishi mumkin. Chunki oyoq muskullari ko'nikmagandan keyin ozgina ishlagandan keyin oyoq sezmay qolishingiz mumkin. Charchashi mumkin. Yoki yechganingizda xuddi oyog'ingiz o'zingizga bo'ysunmayotgandek bo'ladi. Ringda ham xuddi shunaqa. Misol uchun agar insonni shu 3 raundga moslashmagan bo'lsa oyoqlari, 2 raunddan keyin qo'lingiz ham oyog'ingiz ham o'zingizga bo'ysunmaydi. Bu narsa shuni yengib o'tishga yordam beradi. Bu qo'limdagi narsa, misol uchun oddiy qilib misol qiladigan bo'lsak, harbiy xizmatga borganda ham protivogazdan taqib qo'yib, maslashib, ya'ni yugurladi. Bu nima qiladi? Buni men o'zim ishlatib ko'rib, shunga guvoh bo'ldim. Nafasni bir xil olishiga, ya'ni bir xil tempda nafas olishga o'rgatadi, ya'ni yordam beradi. O'pkalarni kengaytiradi, ya'ni vnosivistni oshiradi, ya'ni ringga chiqib ishlaganingizdan keyin charchab qoladi, nafas olishga qiynalasiz. Buni trenovka paytida shuni taqib ishlasangiz, xuddi shu ringda ishlayotgandek, ya'ni o'sha nagruzkaga moslashib ishlaysiz. Bu narsa shunga juda ham yordam beradi, agar sharoitingiz bo'lsa. Shu narsani topib olsanglar, shuni olib
o'zingizlar qo'llab ko'ringlar. Albatta foydasini sezasizlar. Hozir men sizlarga shu maska orqali ishlab ko'rsatib beraman. Hozirgi ko'rsatadigan mashqim oddiy ko'rinigani bilan lekin juda ham qattiq qiyinchilik talab qiladi. Bu misol uchun kuvrok. Kuvrok o'ngga, chapga, o'ngga, chapga buni 5 tadan boshlashingiz mumkin. Bu shunga yordam beradiki, udar qabul qilganda odamni bosh aylanishi mumkin yo ko'p yugurganda insonni ko'yni aynidi. Ko'yni ko'tariladi. O'shanga ya'ni sabrli bo'lishida, vinostiv bo'lishida o'zini tez qo'lga olishda yordam beradigan mashq. Buni boshlanishiga sekin qilsangiz ham bo'ladi. 1 2 3 tezroq qilsangiz ham bo'ladi. Turamiz, to'g'ri ozgina bosh aylanishi mumkin. Hozirgi ko'rsatadigan mashqimni uy sharoitida, sport zalda, xohlagan joyingizda ishlasangiz bo'ladi. Misol uchun, bunaqa gantelchalar bo'lmasa, oddiy tosh ko'chada yotgan ikkita bir xil tosh olib, misol uchun, udarlarni tosh bilan birgalikda bajarsangiz, agar tosh bilan birgalikda bajariladigan bo'lsa, bu tosh bilan 200 ta qilsangiz, buni qo'yganingizdan keyin o'sha 200 ta emas, bemalol charchamasdan 300 ta ishlaydigan bo'lasiz. Tosh bilan ishlasangiz bu og'irlik qo'lda vazn bo'lgandan keyin vazn bilan ishlaganingizdan keyin ba'zir qo'l qiynaladi. Buni tashlagandan keyin qo'l ham sabrli bo'ladi. Ya'ni ham tezligiga, ham qo'llarni sabrli bo'lishiga, ham qo'ldagi kuchni oshishiga yordam beradi. Hozir men sizlarga ko'rsataman. Xohlagan udaringizni ishlasangiz bo'ladi, misol uchun. To'g'ridan beriladigan zarbani ishlasangiz bo'ladi. Men sizlarga oddiy qilib tushuntiryapman. To'g'ridan yondan, ya'ni bakovi. Apirgot. Ya'ni jag'i tegidan shu ikkita mushtum tegish kerak, shunga ham ahamiyat qilinglar. Buni qo'yib kelgan ishlasanglar qo'linglar ham tez, ham sabrli, ham udarlar kuchi oshganini albatta sezasizlar. Bu har bitta sportda eng kerakli narsalardan bittasi bu to'g'ri nafas olish. Agar siz to'g'ri nafas olsangiz, tez charchab qolmaysiz. Noto'g'ri nafas oladigan bo'lsangiz, bu yuragiga, miyaga nagruzka bo'lishi mumkin. Ya'ni urayotganimizda ham. Urayotganimizda ishlaydigan bo'lsanglar, misol uchun, o'zingiz tekshirib ko'rsanglar bo'ladi. Qotib, ya'ni napryajon ishlaydigan bo'lsak, tez charchab qolasizlar. Bu kerak bo'lsa bosh og'riqlarni ham kelib chiqaradi. Yuragiga nagruzka bo'ladi. O'shaning uchun udar urayotganda ham bu qotib urilish kerak emas. Otib yuboringlar rezinga, xuddi tosh otasizlar mana. Xuddi tosh otgandek qo'l otib yuborish kerak, lekin qanday qo'l borsa, xuddi shunda qaytib kelish kerak. Chunki bunga odat bo'lib qoladigan bo'lsa, bu urdingiz qo'l tushdi, yedingiz degan. Shuning uchun to'g'ri uramiz. И urayotganda press обязательно, chunki sapenik urganingizda qochib sizga zarba berishi mumkin. Ham uramiz, ham to'g'ri nafas olamiz, ham uni beradigan zarbalar bo'lishi mumkin. Qo'l albatta joyida yopinish kerak. To'g'ri nafas olamiz.
yoqish kerak bu. Chiqarib olish kerak. Shunda tez charchab qolinmaydi, yuragiga va boshiga nagruzka bo'lmaydi. Uy sharoitida sabrni oshirish, ya'ni fizikani oshirish. Masalaga hozir bir-ikkita mashqlarni ko'rsatib beraman. Misol uchun oddiy uylarda eski og'irroq turba bo'lsa, yo qanaqadir og'irroq shtangani dumalog'imi yo temirmi, farqi yo'q. Og'irroq bo'lsa sizga ozgina qiyinchilik bersa, misol uchun bitta turbani og'irroq turbani olib ishlasangiz ham bo'ladi. Misol uchun buni otasizlar. Bu albatta misol uchun 3 pat qo'y, 4 pat qo'y, 25 tadan 50 tadan kuchli yetkincha. Buni otasizlar qo'yilib, albatta udarlar ishlanish kerak. Qo'lni qotib qolmasligi uchun. Kuchli yetkincha boshlanishiga 2 pat qo'y bo'lishi mumkin. 3 pat qo'y. Bundan tashqari yana bu ham albatta fizikani oshiradi. Xuddi paraxodda eshkak eshgandek xohlasanglar 20 ta, 25 ta, 30 ta, 50 ta kuchi yetkincha albatta. Bu ham qo'yilgandan keyin albatta qo'lni qotib qolmasligi uchun ishlab olish kerak. Bu mashqam qo'lni sabrli bo'lishiga, udarni kuchli bo'lishiga yordam beradi. Misol uchun oyog'idan udar qabul qilmagan inson, agar oyoqqa qattiq zarba bo'ladigan bo'lsa songa muskulni ushlab qolishi mumkin. Yo 2 kun 3 kunlab oyoqqa bosishga qiynalishingiz mumkin. Bayes odam albatta bu oyoq qo'l ishlaydigan odam oyog'i albatta pishirib borish kerak, udarga ko'niktirish kerak. Hozir sizlarga biz uy sharoitida oyog'i qanday qilib muskullarni qotirishi, shu udarga ko'niktirishi ko'rsatib o'tamiz. Xohlagan insoningiz bilan mashqni bajarishingiz mumkin. Son qismiga tepamiz. U faqat sekinroq boshlanishiga, keyin sekin-sekin buni kuchaytirib borsangiz bo'ladi. Da. Ya'ni to'g'ri boshida og'riq bo'ladi, men hozir ham men og'rig'i sezyapman, lekin shu narsaga albatta ko'nikib boradi oyog'ingiz. Buni sekin-sekin, misol uchun boshlanishiga 20 ta, 30 ta, 40 ta, 100 marta, kerak bo'lsa 200 marta. Bu sekin-sekin shu udarlarga moslashib boradi, ko'nikadi. Udar tekkandan keyin oyoq shu udarga ko'nikadi, ya'ni moslashadi. Silni-silni. O'tgan safargi videolarimizda sizlarga oddiy oyoqlarda beriladigan zarbalarni ko'rsatib bergandim. Hozir sizlarga yana 2-3 ta oyoqda beriladigan zarbalarni qanday berilishini, to'g'ri ishlanishini ko'rsatib o'taman. Ya'ni to'g'ridan beriladigan zarba oyoqda. Misol uchun ko'proq bu nima uchun ishlatiladi? Misol uchun sapenik sizga kelyapti, siz uni kutib olasiz. Ya'ni ko'proq sizga kelyotganda yo to'xtatish uchun yo kirib kelyotganda zarba berish uchun ishlatiladi. Bu qanaqa ishlatiladi? Oddiy, har bitta udarda albatta tizza baland ko'tarilishi kerak. Qancha tizza baland ko'tarilsa, udarimiz shuncha to'g'ri ham aniq bo'ladi. Tizzani yig'amiz. 1. Udar kuchliroq bo'lishi uchun go'da orqaga, oyoq oldinga, ya'ni piyatka qismida beriladi oyoq zarba. Teg qismida beriladi. 1. To'g'ridan beriladigan zarba. Oddiy qilib sizlarga tushuntiraman. Ras. 1. Sayt kirib kelyotgan to'xtatish uchun oldi qulayroq. 1. 2. 3. Jag'i tegidan berish mumkin. Qorin qismiga berilishi mumkin. Qulay, qaysi oyoq qulay bo'lsa,
Xohlagan inson oldi yo'q. Orqa. Farqi yo'q. Yana bir hozir sizlarga ozgina qiyinroq bo'lishi mumkin, lekin agarda to'g'ri har bitta upражненияni, har bitta mashqni agar to'g'ri qilishni o'rgansanglar, ya'ni to'g'ri yo'nalishni o'rganib olsanglar, sizlarga hech qanaqa qiyinchilik tug'dirmaydi. Har bitta oyoq zarbasida chap oyoq tefonman misol uchun. Albatta, o'ng oyoq ishi juda ham katta. Low kickda ham bu sizlarga rulli vazifasini bajarib beradi. Ya'ni qaysi tarafga tepmoqchi bo'lsanglar, bu oyoq ishi juda ham katta. To'g'ri, misol uchun hozir sizlarga udarni ko'rsataman. Aylanib oddiy qilib tushuntirib olaman. Aylanib oyoq qismida beriladigan zarba. Ya'ni hozir aytib o'tdim. Ikkinchi oyoq ishi juda katta. Katta ishni bajaradi. Oyog'imiz sapeniga qarab turibdi. Bu oyoq udarni to'g'ri chiqishligi uchun bu oyoq birinchi ishlaydigan oyoq. Ya'ni mana tepishdan oldin bu oyog'i tepish uchun qulaylik yaratib beradi. Ya'ni oyoq bir korpus qayoqqa tepayotganingizni siz ko'rishingiz kerak. Agar tepganingizda yo ko'rmay qaramasdan tepadigan bo'lsangiz, qochib qolib sizga zarba berishi mumkin. Shuning uchun oyoq bir oddiy qaranglar, oyog'imni ko'rsataman yana. 1 2 3 4 1 2 1 2 3 1 2 3 Yana shuni ta'kidlab o'tmoqchiman, tizzani qancha baland ko'tarsanglar, chunki pastdan chiqadigan bo'lsa udar yelkaga tiyib sirpanib tegmay qolishi mumkin. Siz iloji boricha udarni to'g'ri, qiyin bo'ladi, to'g'ri chiqmaydi. Vaqt kerak udarni to'g'ri chiqish uchun. Zarba iloji boricha tepadan pastga. Tepadan pastga. Mana uy sharoitidagi mashqlarimizni ham tugatdik. Mashqlarimiz so'ngida o'zimning eng sevimli mashqlarimdan bittasi, ya'ni nunchaki o'ynatishni ko'z bog'loqlik holda sizlarga ko'rsatib bermoqchiman. Men bu mashg'ulotni ham o'zim uy sharoitida o'rganganman. Mashg'ulotlarimizni yakunladik. Kimgadir oson bo'lishi mumkin, kimgadir yengil bo'lishi mumkin. Asosiysi to'xtamanglar. Savolingiz bo'lsa, shu videoga like bosinglar, kommentariy yozinglar. Albatta sizlar bilan ko'rishamiz. Genetics kanaliga a'zo bo'linglar. Ko'rishguncha.